qog'ozlar, oqqushlar. Assalomu alaykum, mening jajji do'stlarim. Bugun sizga ajoyib va ibratli ertakni aytib beraman. Diqqat bilan tinglang. Bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan, qadim zamonlarda yashagan bir eru xotinning shiringina qizchasi hamda jajji o'g'ilchasi bo'lgan ekan. Opa-uka juda ahil, inoq ekanlar. Bir kuni eru xotin shaharga ish bilan boradigan bo'lib qolishibdi va qizlarini yonlariga chaqirib tayinlashibdi. Qizalog'im, biz ish bilan ketyapmiz. Sen esa kelgunimizcha ukanga yaxshilab qarab tur. Uni ehtiyot qil. Hovlidan tashqariga chiqmanglar, qizim. Aqlli qiz bo'lib, ukangni zeriktirmay o'tirsang, senga judayam chiroyli ro'mol olib kelamiz. Shu bilan eru xotin ukani opaga ishonib, shahar tomon yo'l olishibdi. Ammo ota-onasi ketishi bilan qizcha onasining aytganlarini tamoman unutibdi. U ukasini deraza tagidagi yashil o't ustiga o'tkazibdi-da, o'zi dugonalari bilan o'yinga berilib ketibdi. Ukasini yolg'iz qoldirganini umuman esidan chiqarib qo'yibdi. Bir vaqt qayerdandir g'ozlar bilan oqqushlar uchib kelib, bolakayni qanotlari ustiga o'tkazishibdi-da, uzoq-uzoqlarga olib ketishibdi. Qiz esa dugonalari bilan obdon o'ynab bo'lgach, qaytib kelib qarasa, ukasi hech qayerda yo'q emish. Voy! Ukam qani? Uni shu yerga o'tkazib ketgandim-ku. Endi nima qilaman? Ukam hech qayerda yo'q-ku. Qayerdan qidiraman? Ota-onam qaytib kelganda ularga nima deyman? Qizcha ukasini qidirib chopqillaganicha keng dala tomon yugura ketibdi. Va uzoqda g'ozu oqqushlarni qanot qoqib qorong'u o'rmon ortidan yo'qolganini ko'rib qolibdi. Ukasini shu qushlar olib ketishganini bilgan opa ularning ketidan chopibdi. Jon holatda g'oz bilan oqqushlarning ortidan yugurib borayotsa, yo'l ustidan pechga chiqibdi. Balki ukamni ko'rgandir deb o'ylab qushlar haqida pechkadan so'rabdi. Pechka? Jon, pechka jon. G'ozlar bilan oqqushlar qay tomonga uchib ketganini ayta olasanmi? Albatta aytaman. Faqat avval men pishirgan somsalardan tatib ko'r. Yo'q, rahmat pechka. Qornim to'q. Qizcha somsani yemay yo'lida davom etibdi. Biroz yurib qarasa, qarshisida olma daraxti turgan emish. U ukasini olib qochgan g'ozlar bilan oqqushlar haqida undan ham so'rab ko'rishga qaror qilibdi-da, mol hosil solgan olma daraxtining yoniga yaqinlashibdi. Olmajon, mabodo shu atrofdan g'ozlar bilan oqqushlar uchib o'tganini ko'rmadingmi? Ular qayerga uchganini menga ayta olasanmi? Avval olmamdan yeb ko'r, keyin aytaman. Olmang nordonga o'xshayapti. Menga esa nordon olma umuman yoqmaydi. Shoshilishim kerak, vaqtim yo'q. Shunday deb qizcha ukasini izlash uchun o'rmon ichkarisiga chop qillab kirib ketibdi. U shu ketishida ko'p yugurgan bo'lar ekan u. Yaxshi hamki, yo'lida quyonchi uchrab, g'ozlar ukasini qayerga olib ketganligini ko'rsatibdi. Qizcha quyon ko'rsatgan tarafga yurib, qo'rqa-pisa o'rmonning ichkarisiga kirsa, tovuq panjali yalmog'izning uyi turgan emish. Qizcha qo'rqa-pisa uyning ichiga kiribdi. Qarasa, qari yalmog'iz kanob ip yigirar. Ukasi bo'lsa,
oltin olmalarini o'ynab o'tirgan emish. Assalomu alaykum buvijon. Va alaykum assalom qizaloq. Bu yerlarga qanday kelib qolding? A? Qo'zi qorin tergani o'rmonga kelgandim. Kech tushganiga adashib qolib, isinish uchun shu uyga kirdim. Voy, u holdachi, beriroq ke. Mana bu yerga o'tirib, kanob ipni yigirib tur. Menchi, ungacha hammomni istaman. Yalmog'iz kampir qizchaga urchuqni berib, o'zi chiqib ketibdi. Qiz ip yigirib turganida pech tagidan sichqon chiqib, unga qarab shunday debdi. Chi-chi-chi-chi-chi, qizcha, menga yalmog'izni butqasidan ber, evaziga senga yordam beraman. Qizcha unga stolda turgan butqani beribdi. Sichqoncha uni mazza qilib yeb bo'lgach, shunday debdi. Yalmog'iz hammomni nega istayotganini bilasanmi? U seni cho'miltirib, o'choqda pishirmoqchi. Ehtiyot bo'l. Chi-chi-chi-chi-chi. Sichqonning bu gapini eshitgan qizcha qo'rqib ketganidan urchuqni tashlab, ukasini mahkam quchoqlaganicha uyshadan qochib ketibdi. Yalmog'iz kampir bu orada hammomni isitib, qizni chaqirgani kirsa, ichkarida hech kim yo'q emish. Bundan g'azablangan yalmog'iz kampir qushlarni chaqira boshlabdi. Hay g'ozlar, oq qushlar, tezroq uchinglar, qochoqlarni quvinglar, ukasini opasi olib ketibdi. Bu vaqtda qizcha ukasini qo'lidan ushlaganicha jon jahdi bilan o'z uyi tomon qochib ketayotgan ekan. U o'rmon chetiga yetganida ortiga o'girilib qarasa, g'ozlar bilan oq qushlar ularga yaqinlashib qolganini ko'ribdi. U nima qilishni, qayerga yashirinishni bilmay turganida ko'zi olma daraxtiga tushibdi. Qizcha uning oldiga yordam so'rab boribdi. Olmajon, menga yordam ber, iltimos, bizni yashir. Olmamdan yesang, yashiraman. Qizcha tezda o'rmon olmasidan yeb, unga rahmat aytibdi. Olma esa va'dasida turib, bolalarni shoxlari bilan to'sib, barglari bilan yopib, yashirib qo'yibdi. Opa-ukani izlayotgan g'ozlar va oq qushlar ularni ko'rmasdan olma daraxtining yonidan uchib o'tib ketishibdi. Ular ketgach, qizcha ukasi bilan yana uyi tomon yugura ketibdi. Birozdan keyin ularni ta'qib qilib kelayotgan qushlarning ovozi yana eshitila boshlabdi. Bu payt bolalarning oldidan pechga chiqib qolibdi. Qizcha pechkadan yordam so'rabdi. Pechka xonim, bizni yashira olasizmi? Iltimos. Javdari undan pishirilgan somsamdan yeya qol. Shunda bajonidil senga yordam beraman. Qizcha somsadan yeb, ukasiga ham beribdi. Pechka esa ularni yashirib qo'yibdi. G'ozlar bilan oq qushlar pechka ustidan rosa aylanib, hech kimni topa olmay, yalmog'izning oldiga qaytib ketishibdi. Qizcha pechkaga minnatdorlik bildirib, ukasi bilan birga eson omon uyiga yetib kelibdi. Birozdan so'ng ota-onasi ham qaytibdi. Ular qizi bilan o'g'lining tinchgina o'tirganini ko'rib, rosa xursand bo'lishibdi. Hatto qizchani maqtab, unga chiroyli ro'mol hadya qilishibdi. Aziz bolajonlarim, ertakdan xulosa shuki,
kimdandir yordam so'rasang, o'zing ham kimningdir iltimosini bajarishga tayyor tur. Buni hamjihatlik deb aytishadi. Zero qizcha olma daraxti va pechkaning yordami tufayligina ukasini qutqarib qoldi. Audiertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etildi.